Siz keldingiz va qanday kelgan bo'lsangiz, xuddi shunday ketasiz. Kelishingizda na kim bo'lib tug'ilishni, qaysi jinsga, qaysi millatga, qaysi irqqa, qaysi davlatda, qaysi dinda, qaysi ota-onaning farzandi bo'lib tug'ilishni va qay vaqtda, qay holatda, qay suratda kelishni tanlamadingiz. Va ketishda ham qaysi kuni, qay holatda, qay suratda ketishni tanlamaysiz. Qanday kelgan bo'lsangiz, shunday ketasiz. Na kelishingizda va na ketishingizda sizning tanlov ixtiyoringiz yo'q. Barchasi o'zidan o'zi sizning ishtirokingizsiz sodir bo'lyapti. Modomiki na kelishingizda va na ketishingizda tanlov ixtiyoringiz yo'q ekan, ularning o'rtasida g'am nechun? روزها گر رفت گو باک نیست، تو بیمانی آن که جز تو پاک نیست. هر کی جز ماهی زیابش سیر شد، هر کی بی